Müştüle çıkartmış. Lavha fırsatı. Teşekkür ederim. Lifte. Drone kamera. Market, marketler. Alçıda gözlükte çıkarttı pete gene. Kulaklar bir tip alıyor. İşte en zalan. Thank you so much. Ajoyib. Eng yuqori joydamiz. Valijon aka. Valijon brat kanaliga ulanib qo'yingizlar. Alijon aka. Radnoy akasi, tug'ishgan akasi. Bu yaqda G'ayrat shu anaqamizda nima ekskursiyamizda yana o'si tashkilotchisi. Ko'cha sovuqqa o'xshaydi, shamol. Valijon Murat. G'ayrat aka, zinalarga bir chiqib ko'ring, zinalarga. Davay aytdi. Eng yuqori qismini, yuqori qismiga chiqamiz. Sal anaqa zaryad tugagani uchun spichkasi ishlamayapti. G'ayrat aka, biz hozir xudo xohlasa yuqorisiga chiqyapmiz inshaalloh. Fire safety, we have to keep this. Masofa saqlashimizni so'rayapti. Bu Nyu-York yuqoridan ko'rinishi. Ajoyib.
Qani, davayte turgisaram. Sal hech bo'lmasa orqalaringiz fondagi video bo'lib o'tib ketsin. Ko'rinib yo'q, uncha emas. Betim ko'rinib. Qorong'i qilib qandaydir. Sal yorqinroqqa chiqin qani. Bu nima gapi bu? Mana. Yo'q, mazza, mazza. Aljon aka, ikkalamiz. Mana ikkalamiz. Ko'rinayotgan bo'lsa kerak, bilmadim. Sal qorong'i. Fanarni yoqib turing, qarat. Sal ana qo'yib ajoy. Bo'ldi, biz ham rasmga tushamiz. Shu bilan amigomat ishlariga. Bu necha etaj o'zi qarab? 100dan ziyod birdan. 100dan ziyod planovda. Necha etajga ketyapsiz, yaxshi mana dedi. Ha, 101-ga. 101-chi etajdamiz. 101-chi etaj. Ekskursiyamiz bugun tugadi do'stlar. Layk bosib qo'yinglar. Bundan keyin yana sizlarni keyingi joyimizga ko'payib bo'lar. Keyingi joyimizga ko'payib bo'lar. Yeah.